tabiiy va suyultirilgan gaz resurslari aholi turmush darajasini yaxshilashdagi muhim omillardan biri bo'lib xizmat qiladi. Insonlar hayot tarzini osonlashtirishdagi mazkur vositani o'z vaqtida yetkazib berish esa gaz ta'minoti korxonasi mutasaddilari zimmasiga katta mas'uliyat yuklaydi. Hozirda hudud gaz Namangan gaz ta'minoti filiali tomonidan 656274 ta tabiiy va suyultirilgan gaz iste'molchilariga 1140 nafar ishchi xodimlar tomonidan sifatli xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Bugun biz tabiiy gaz yetib bormagan hududlarda yashovchi aholining suyultirilgan gazga bo'lgan ehtiyojini qondirish, olis qishloqlarga ham o'z vaqtida mazkur tabiiy resursni yetkazib berish bo'yicha olib borilayotgan ishlar xususida so'z yuritamiz. Namangan viloyatida bugungi kunda 449436 ta suyultirilgan gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, shundan 449039 ta aholi xonadonlari va 397 ta ijtimoiy soha obyektlarini tashkil etadi. Hozirda ularga 490421 dona maishiy gaz ballonlarining 370946 donasi hudud gaz Namangan gaz filiali tomonidan foydalanish uchun berilgan. 119275 donasi esa aholining shaxsiy gaz ballonlaridir. Bugungi kunda iste'molchilarning maishiy gaz ballonlari bilan ta'minlanganlik darajasi 109%ni tashkil etadi. Suyultirilgan gaz iste'molchilarini raqamlashtirish dasturi doirasida barcha iste'molchilar ID kartalari bilan ta'minlandi. Bugungi kunda barcha jarayonlar YeGaz dasturi orqali nazorat qilish tizimi yaratildi. Buning natijasida aholi xonadonlariga yetkazib berilayotgan gazni hisob kitobi, o'z vaqtida yetib borishi, iste'molchilarning roziligini olishga asos bo'lib xizmat qilyapti. Murojaatlarning kamayishini eng asosiy sabablardan biri shu raqamlashtirish doirasidagi amalga oshirilgan ishlar. Raqamlashtirish dasturidan oldingi davrda iste'molchilarni suyultirilgan gaz yetkazib berishda judayam ko'plab muammolar vujudga kelgan. Bugungi kunda barcha iste'molchilarni qaysi kuni, qaysi vaqtda, qaysi karta orqali, qaysi maishiy gaz ballonida suyultirilgan gazdan ta'minlanganligini dastur orqali kuzatib borish imkoniyati yaratildi. Gaz ta'minoti tizimida olib borilayotgan islohotlarning hayotga nechog'li tatbiq etilayotgani aholi murojaatlari bilan ishlash bo'limida o'z aksini topadi. Xonadonbay o'rganishlar olib borish, mutasaddilar tomonidan sayyor qabullarning o'tkazilishi, yuzma-yuz muloqotlar natijasida aholini qiynab kelgan muammolarga barham berilmoqda. Ayniqsa sohaga innovatsion texnologiyalarning joriy etilishi bois onlayn tarzda uzviy aloqa yo'lga qo'yilgani ta'minotchi va iste'molchilarga qulaylik yaratmoqda. Assalomu alaykum. Hudud gaz Namangan ta'minot filiali ishonch telefoniga tushdingiz. Familiya ismingiz atrofida. Qaysi tomondan murojaat qilasiz? Suyultirilgan gaz bo'yicha. Hozir men suyultirilgan gaz masalasi bo'yicha bo'limimizga yo'llayman. Mutaxassislarga masalangizni tushuntirasiz. Nodim tumanidan. O'lja to'pamafiya. Nima masalada? Suyultirilgan gaz ta'minoti masalasida Norin tuman gaz bo'limiga sizning murojaatingizni yetkazamiz. Mutaxassislar tomonidan sizga telefon qilishadi, murojaatingizni o'rganib chiqishadi. Bu bo'limda asosan jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushayotgan murojaatlarni ro'yxatga olish, ro'yxatdan chiqarish, murojaatchilarga yakuniy xulosa xatlar berish ishlar amalga oshiriladi. Bundan tashqari fuqaro qabulxonalarimiz bor. Fuqaro qabulxonalarimizda fuqarolar bevosita kelib rahbar nomiga murojaat qilishi mumkin. Murojaatlarni kamaytirish maqsadida call center ishonch telefonlari tashkil qilganmiz. Hozirgi kunda umr 04 qisqa raqamli call center ishonch telefonimiz bor. Murojaatlarni onlayn tartibda, ya'ni telefon orqali nazoratga olamiz. Har bir tumanimizda, har bir mahalla fuqarolar yig'ini raislari ishtirokida Telegram botimizni ochganmiz, Telegram gruppalarini tashkil qilganmiz. Unga asosan mahalla raislari tomonidan tabiiy gaz ta'minoti yoki suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha qanday murojaat bo'ladigan bo'lsa, bevosita Telegram orqali bizga yozishadi va biz unga javoban Telegram orqali tushuncha beramiz. Mahalla raislari orqali mahallada yashovchi iste'molchilarga qulaylik yaratish maqsadida yo'lga qo'yildi. Aholi bilan yaqinroq fikr almashish, murojaatlarni oldini olish va kelib chiqayotgan e'tirozlarga kamaytirish maqsadida filial rahbari va rahbar o'rinbosarlari tomonidan joylarda sayyor qabullar o'tkazilmoqda. Mutaxassislar tomonidan joyga chiqqan holatda o'rganilyapti va murojaatchilarga kerakli tartibda javob berilyapti. Namangan viloyatiga viloyatimizdagi gazni qayta ishlab chiqarish zavodlaridan temiryo'l orqali vagon sisternalarda suyuq gaz yoqilg'isi keltiriladi. Hozirda maishiy gaz ballonlarini to'ldirishda quvvati 10504 tonna bo'lgan 4 ta gaz taqsimlash shoxobchalari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Shulardan Uychi, Pop, Yangiqo'rg'on tumanlarida joylashgan stansiya va shoxobchalar hudud gaz Namangan gaz ta'minoti filiali tasarrufida. Hozirda joylarda samarali ish tashkil etilgan bo'lib, aholi
aholining suyultirilgan gazga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun 280 nafardan ortiq ishchi xodimlar jalb etilgan. Yangi Qurg'on, Kosonsoy, Chortoq tumanidagi mavjud maishiy gaz balonlariga shu yerda suyuq gaz to'ldiriladi. Sinovdan o'tkazish, ta'mirlash bo'limlarida mehnat qilayotgan ishchi xodimlar texnika xavfsizligi qoidalariga rioya etgan holda har bir balonlarni ko'zdan kechirib, o'z vaqtida sinovdan o'tkazib turadilar. Bu esa turli nosozliklarni bartaraf etish orqali baxtsiz hodisalarni oldini oladi. Bu yerda tumanlardan kelgan gaz balonlarining sinovdan o'tkazib, yaroqli yaroqsizligini belgilab, bosim ostidagi atmosferada qo'yib, 25 atmosferada tekshirib, yaroqligi bo'lsa yaroqligini isbotlab, ventili bir ay bo'lsa ventillarni almashtirib, aholiga ta'minotchiligi jo'natamiz. Bo'sh gaz balonlarini mana ko'rib turgan jarayoningizda og'ir qoldiq to'kish jarayonida turibmiz. Ushbu og'ir qoldiq gaz balonlarini elektron tarozidan o'tkazamiz. Elektron tarozidan o'tkazganimizda og'ir qoldiq aniqlansa, bu holat bo'yicha mana to'kish apparatlari orqali to'kamiz. Texnik xavfsizlik qoidasiga amal qilgan holatda. Buning uchun barcha sharoitlarimiz bor. To'kish jarayoni yakunlangandan keyin elektron taroz orqali har bitta gaz balonga 20 kg'dan suyultirilgan gaz quyib doimiy ravishda yetkazib boramiz. Suyultirilgan gaz iste'molchilarini ikkilamchi yonilg'i bilan doimiy ta'minlash Hudud gaz Namangan gaz ta'minoti filiali mutasaddilarining asosiy vazifalaridan biridir. Joriy yilda viloyatimizdagi iste'molchilarga 76588 tonna suyultirilgan gaz ajratilgan bo'lib, bu esa o'tgan yilga nisbatan 6771 tonna ko'p. Iste'molchilarga uzluksiz ravishda suyultirilgan gaz yetkazib berish uchun jami 89 dona maxsus avtotransport vositalari ajratilgan bo'lib, ularda shahar markazidan tortib chekka hududlarga har qanday ob-havo sharoitida ham xizmat ko'rsatish mumkin. Yo'l tanlamas transportlarning tajribali haydovchilari va chilangarlar yozning jaziramasi-yu qishning qahratonida ham iste'molchilarga xizmat ko'rsatib, o'z vazifalarini sidqidildan ado etmoqdalar. Aholiga suyultirilgan gazni yetkazib berishda mahallabay tartibda ish tashkil etganmiz. Har bitta mahallani 35 kun 40 kun oralig'ida qamrab olganmiz. ID karta orqali suyultirilgan gazni muntazam ravishda yetkazib beramiz. Shu jumladan murojaatlarni oldini olish bo'yicha ishlar tashkil etganmiz. Ular bilan aloqani tiklash maqsadida Telegram guruhlar ochganmiz. Ushbu Telegram guruhda barcha tumandagi 71 ta mahalla fuqarolar yig'ini raislari va uning 5 taligi gaz ta'minot xodimlari biriktirilgan bo'lib, o'rganish va ularni bartaraf etish bo'yicha ushbu Telegram guruhida muntazam ravishda ish olib boramiz. Yangiqo'rg'on tumani viloyatimizning chekka hududlaridan sanaladi. Tumanda yashovchi 230 ming nafardan ortiq aholining asosiy qismi suyultirilgan gazdan foydalanadi. Gaz ta'minoti bo'limi tomonidan chekka hududlarga ham mazkur resursni yetkazib berish uchun maxsus avtomashinalar ajratilgan bo'lib, uzluksiz ravishda xizmat ko'rsatilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, tumandagi mavjud 42551 ta suyultirilgan gaz iste'molchilariga joriy yilning o'zida 6804 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berish ko'zda tutilgan. Birinchi chorakning o'zida 1817 tonnadan ortiq yonilg'i to'ldirilgan maishiy gaz balonlari tarqatildi. Xodimlarning navbatdagi ish kuni Ibrat mahalla fuqarolar yig'inidan boshlandi. Hozirgi kunda mahalla bayt tizimida suyultirilgan gaz balon bilan tumanimiz gaz ta'minoti bo'limi tomonidan doimiy ravishda gaz balonni ta'minlab turilibdi. Hozirgi kunda tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan guruh tashkil qilingan. Shu guruhga doimiy ravishda xabardor bo'lib, birgalikda hamkorlikda birga ish olib borib turibmiz. Qorlarning e'tirozlarini mahalla guruhiga yozib, gaz ta'minotining mahallabay ravishda ta'minoti bo'lib turibdi. Oldingi yilga nisbatan hozirgi kunda gaz ta'minotimiz ancha yaxshilandi. Ta'minotda tez-tez gaz balonlari kelib turibdi. Mahallabay ravishda 4 ta 5 ta mashinada kelib, aholining ehtiyojini qondirib ketishyapti. Sohaga innovatsion yangiliklarning joriy etilishi ta'minotchi va iste'molchi o'rtasidagi turli tushunmovchiliklarni bartaraf etish barobarida hisob-kitob hamda gaz yetkazib berish muddatlariga ham oydinlik kiritmoqda. Bu esa tizimda shaffoflikni ta'minlayapti. Suyultirilgan gazlarni vaqtida o'sha 30-35 40 kun atrofida olinyapti. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi oldindan hammamizga Telegram kanali orqali, telefon orqali xabar berilyapti. Shu bizga qulay vaqtida olinyapti.
Tizimni raqamlashtirish loyihasi doirasida Namangan viloyati miqyosida 449039 ta iste'molchilarga 100% ID kartalari tarqatildi va maishiy gaz balonlariga elektron barkodli stikerlar biriktirildi. E-gaz tizimi orqali iste'molchi va dastur orasidagi masofaviy bog'lanish natijasida elektron to'lov imkoniyatlari yaratildi. Buning natijasida suyultirilgan gaz yetkazib berish tizimida to'liq elektron, ya'ni onlayn nazorat o'rnatilib, iste'molchilar belgilangan kunda suyultirilgan gaz bilan ta'minlanmoqda. Endilikda ta'minotchi bilan iste'molchi o'rtasidagi naqd puldagi hisob-kitob ham inson omilisiz bajariladigan bo'ldi. Jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash bo'limiga kelib tushayotgan arizalar va murojaatlar tahlil qilinganda, ko'proq iste'molchilar maishiy gaz balonlarining almashtirilishi muddati bo'yicha e'tiroz bildirishlarini ko'rish mumkin. Belgilangan tartibga ko'ra suyultirilgan gaz yetkazib berish davriyligi 39-42 kunni tashkil etadi. Korxonaning shahar tuman gaz ta'minoti bo'limlari tasdiqlangan jadval asosida mahallabay tizimida ish tashkil etib, soha xodimlari tomonidan suyultirilgan gaz miqdorlarini resurslar doirasida keng hajmlarda yetkazib bermoqdalar. Bu esa mehnat unumdorligini oshirib, ta'minotchi va iste'molchilar uchun ham qulayliklar yaratyapti. Yana bir e'tiborli jihati, gaz ta'minoti xodimlari bilan mahalla fuqarolar yig'inlari o'rtasida uzviy aloqaning yo'lga qo'yilishi o'z vaqtida xizmat ko'rsatilishini ta'minlamoqda. Gazı sıfatlı o vaxtında yetkiz veriş maksatı da o potansiyel amanga usulü tahlil qilib ko'rganimizda murojaatlarimiz qaysi mahal qaysi ko'chaga kelishligini bilmasligi natijasida shu murojaatlar bo'lyapti. Viloyat bo'yicha barcha mahalla, shahar tumanlarimizda Telegram guruhlari ochilgan. Suyultirilgan gazni yetkazib berish, qaysi mahallaga qachon yetkazib berish bo'yicha o'sha mahalla Telegram tashkil etilgan Telegram guruhlarida birdan yordam beramiz. Murojaatlar o'zimizda o'zida bartaraf qilinmoqda. Eng asosiysi iste'molchiga o'z vaqtida sifatli suyultirilgan gaz yetkazib berishi ta'minlanadi. Hozirgi davr har sohada yangiliklar, izlanishlar talab etayotgan bir paytda gaz ta'minoti tizimida ham islohotlarning amalga oshirilishi iste'molchilarga ham qo'l kelmoqda. Kundalik hayotimizda asqotadigan suyultirilgan gaz iste'molchilarga yaqin ko'makchi ekan, soha xodimlari ushbu resursni vaqtida yetkazib berishga astoydil harakat qilmoqdalar.